Barchamizga ma'lum, mamlakatimizning qo'shni va qardosh davlatlar bilan necha yillardan buyon do'stona aloqalar mavjud. Bundan ko'rinib turibdiki, ushbu biznes doirasida tadbirkorlik, eksport, import, tekstil va savdo-sotiq yo'nalishlari ham jadallik bilan amalga oshirilmoqda. Hello, General Motors is here at the forum. Assalomu alaykum. Men General Motors kompaniyasining vakili Jennifer Bigelowman. Biznesimiz O'zbekistonda ham rivojlanayotgani juda ham muhim ahamiyatga ega. O'zbekistonda ishimiz haqida qisqacha gapiradigan bo'lsak, biz Markaziy Osiyodagi hamkasblarimiz bilan faol hamkorlik qilamiz. Qolaversa, so'nggi 10 yil ichida bozordagi ma'lumotlarni olish va tarqatish bilan shug'ullanamiz. Bo'lib o'tayotgan Markaziy Osiyo savdo forumi savdo-sotiq iqtisodiyotini yanada rivojlantirishga xizmat qilibgina qolmay, forum qatnashchilari hamda tomoshabinlar yurtimizda qaysi turdagi mahsulotlar va qanday raqobat bardosh kompaniyalar mavjudligi to'g'risida ham bilib olish imkonini beradi. Мы представляем национальный уголок Республики Казахстан. Хотим познакомить соседей с нашей культурой больше. Так как не всегда бывает возможность ездить, приезжать, поэтому считаем, надеемся, что национальный уголок, он подарит немного тепла из Казахстана. Savdo forumining ko'rgazmasi davomida delegatsiya a'zolarini lol qoldira olgan Habibulla Nazarov uzumchilik sohasida o'z ishtirokini oqladi. Ushbu ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan uzumlar bir mavsumning o'zida 1 gektar yerdan 17 tonnadan 23 tonnagacha olinadi va xalqga yetkaziladi. Forumda qatnashish uchun o'zimizda yetishtirilayotgan 5 xil uzumlardan namunalar olib keldik. 5 xil uzumni olib kelib, o'zi yetishtirilayotgan holatdagi ko'rinishni shu xaridorlarga taqdim qilib ko'rsatyapmiz. Umumiy holatda 22 xil navdan hozir ko'rgazmalar qo'yganmiz. Hozir qatnashchilar har biri haqida o'zlarini bir savollarini berishyapti. Biz ularga ko'proq iloji boricha to'laroq ma'lumot berishga harakat qilyapmizki, shu mahsulotlarni eksportini rivojlantirish maqsadida. Bu kabi tadbirkorlarimiz faqatgina o'z biznesini rivojlantiribgina qolmay, xalqiga nafa tegadi deb hisoblaymiz. Eslatib o'tamiz, 8-Markaziy Osiyo savdo forumi 17-18 oktyabr kunlari bo'lib o'tmoqda.